Endi biznes boshladingiz, daromadlar esa hali barqarorlashmagan. Ushbu holatlarda har bir so'm siz uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Shu kabi holatlarda Agrobank yangi biznes boshlagan mijozlari uchun 6 oylik bepul zero tarifini taklif etadi. Keling, batafsil tushuntiraman. Agrobankning yangi mijozlar uchun zero tarifi biznesning dastlabki davrida bank xarajatlarini kamaytirishga yordam beradi. Tarif paketining narxi 0 so'm. Amal qilish muddati esa 6 oy. Zero tarifi doirasida hisob varoq ochish, pul o'tkazish, o'z hisob varoqlaringiz o'rtasida mablag' ko'chirish hamda korporativ kartaga pul o'tkazish uchun komissiya olinmaydi va internet banking xizmatiga ulanish ham mutlaqo bepul amalga oshiriladi. Bundan tashqari, sizga bitta korporativ karta sovg'a qilinadi. Qo'shimchasiga, hisob varaqdagi mablag'larni ish haqi va unga tenglashtirilgan to'lovlar uchun ham, boshqa maqsadlarda ham naqd pul ko'rinishida yechib olish dastlabki 6 oy davomida bepul amalga oshiriladi. Ya'ni biznesingizning ilk bosqichida mablag'ingizni bank xarajatlariga emas, faoliyatingizni rivojlantirishga yo'naltirasiz. Biznes va moliya sohasidagi bilimlaringizni Agrobank biznes bilan birga yuksaltiring.